Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Narxim tapchikada va bunaqangi do'stlar mana. Do'stlar, xudo xolasi 100 ming bo'lganmiz. Hammalaringga rahmat. Kim bizning kanalni qo'llab-quvvatlagan bo'lsa do'stlar. Xudo xolasi sizlar uchun yaxshi sovg'amiz bu tayyorgarligini ko'ryapmiz. Kanalimizdan uzoqlashmay tursalar ham inshaalloh yaxshi obunachilarimizdan biriga nasib qiladi xudo xolasa. Do'stlar, hozir mana ayol qizlarni tapchikalari, krossovkalari kelganmiz. Kimga ma'qul siz zakaz bera olasizlar. Hozir narxlarini aytib sizlarga o'tamiz do'stlar. Bo'lmasam do'stlar, biz mana shu yerdan boshlaymiz hozir. Oq narsalarni endi bunaqa qilib chiroyli qilib ustiga paket o'ralyapti. Paket ha? Xo'sh, endi bularni tushuntirib o'tsak. Xo'sh, qani? Bularga ko'chkalinglar. Aha. Mana do'stlar ko'ryapsizlar, sifatli bo'ladi. Iplikda yoqtirmaydiganlar uchun. Aha. Razmerlar 5 tali 36 dan 40 gacha bo'ladi. 36 dan 40 gacha razmerlar. Hozir mana shu svetlari bor. Bu O'zbekiston, ha? Ha, O'zbekiston. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan do'stlar. Svetkalari bunaqa. Qoraga bunaqa. Bog'i bor. Bular 5 tali. 5 taliga bularmi? Bittacha. Xo'sh, endi rasvetkasi hozir asosan mana yerda farqlash shekilli, mana mana yaltiroq. Rasvetkalar aqda bunaqa. Ha, bunaqa. Mana uni o'zini ko'rsatsam. Ha, yaltirog'i oddiysi. Qora yaltirog'i mana do'stlar. Hozir yana bitta rangi bor, keyin mana mana unisidan bor. Ko'ryapsizlar. Mana bunisi do'stlar. Xullas mana shu narsalar mana bor. Kimga ma'qul kelsa mana zakazni bera olasizlar. Hozir 36 qilib narx qanaqa bo'lyapti hozir? Bir xilda hammasi 75 ming so'm. Bir xilda 75 ming so'm. Faqat modellar boshqa xolos. Modellar boshqa bo'ladi. Bog'dan o'zam olganlar mana buni. Klassetkalar ha, mana smetkalar. Mana mana. Aha. Bu Xitoy kopiya bular. Xitoydagi ham bor, sal padochda qalinroq bo'ladi. Padochda faqat qolgan joyi bir xil. Qolgan joylari bir xil. Hammasi O'zbekiston bular. Mana lasetkalar, shu zamoglilar do'stlar, hammasi bir xil. Qorasi ham chiroyli ekan. Qoraga oq ko'rsatinglar. Mana shu zo'r. Shunday yaxshi. Xo'sh, yana bir tarafida zamog yo'q, mana bu tarafida bor zamog. Qolagan odam betini ochib olib bittadan qada yursa bo'laveradi. Ha, aytda rezinka qo'yilgan ekan, kiyishga osonroq bo'lar ekan. Rezinka qo'yilmagan, shu men ishni ochib olsa ham bo'laveradi, kiygan. Shunday do'stlar, mana har xillardan bor, mana ko'ringlarchi. Xo'sh, bularimizni narxi qanaqa bo'lyapti? Bular ham 1 xil 75 ming hammasi. Hozir mana shular, mana shu krossovkalarda endi, mana shu pachkada, bir pachkada endi, mana shu 5 talik. Mana bir pachkada 5 tadan bo'ladi do'stlar. Endi mana tapchikalarimizchi, tapchikalarni bir yangicha tapchikalar, bu tapchikalarni ko'rmagandik. Mana yangicha tapchikalar ekan do'stlar, bularni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Modellar, faqat shu ustularda farq qiladi. Hammasi bir xil, qoliplari bir xil bo'ladi, faqat gullarida farq qiladi. Ustiga mana har xil fasonlar berilgan ekan. Xo'sh. Bularimizni narxi hammasiniki bir xil. Qayerdan qayerga ketsin? Oxirigacha? Oxirigacha. Do'stlar, mana mana shu yerdan boshlab, qaranglar, vaqt ketyapti. Mana shunday hammasi narxi bir xil ekan mana shu yerdagilar do'stlar mana. Hammasini ko'rsatib o'tib xudo xolasa. Xo'sh, narximiz qancha bo'ladi? 82 ming. 82 ming so'm. Do'stlar, yana bitta joyga ahamiyat beramiz. Mayitlarda toshi bor, i mana usi ham yumshoq mana. Haligi ayoqqa botmaydigan, chunki botadigan narsa o'zi hozir sexlar ishlagani yo'q. Ayoqqa botmaydigan qilib yumshoqini tayyorlarga buna qilib qo'yishyapti narsalarni. Juda yaxshi sifatli bosh. Narxi nechta bo'ldi deysiz? 82 ming. 82 ming so'm. Xo'sh, endi yana ko'rsatadigan nimamiz bor endi? Tepadagilar. Tepadagilar, ha? Ha, mana shularni ham bir ko'rib o'taylik. Hozir mana tomondan ham bir ko'rsatib o'taman. Bularni ham narxi hammasiniki bir xilmi yoki har xil? Bir xil, narxi bir xil, modellar boshqacha har xil bo'ladi. Modellar boshqa xolasi. Aha, shu so'z.
Xo'sh, foydalansa bo'ladigan narsalar bular endi. Mana ular mana shu brendlardan Louis Vuitton deydi. Brendlarni nimasidan? O'zbekiston, O'zbekiston kopiyasi. Ana O'zbekistonda ishlangan kopiyasi do'stlar. Hozir mana shu rangdagi narsalarni ham o'zi ayollar o'zi ko'p kiyyapti. Xo'sh. Bularimiz narxi qanaqa ekan endi? Bularimiz arzon qilib berib yuboriladi 65 mingdan. 65 ming so'mdan ha bular? Ko'proq olgin, yana ham kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Ko'riladi-da, 5-6 pachkadan ko'proq odam. 5 pachkadan ko'p olgan odamga do'stlar, hozirgi narx o'sha pachka narxi 65 ming bo'lsa, bir pachka olsangiz, agar 5 pachkadan ko'p olsangiz, 5 pachka olsangiz ham narxini yana oz-oz o'tib berishayotgan xudo xolasa. Bemalol telefon qilib zakaz bersalaring bo'laveradi do'stlar. Xo'sh. Yana nimalarimiz bor endi? Shuda endi hozircha. Hozircha shu do'stlar, kimga nima qiziq bo'lsa bemalol zakaz bera olasizlar, xudo xolasa telefon qila olasizlar. Naqanga chiroyli-chiroyli tapchikalarni mana olib foydalanib qolishlaringiz mumkin do'stlar. Do'stlar barchaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana bir bor do'stlar, kim bizni kanalda qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, barchalaringizni minnatdormiz, xudo xolasa. Yangiliklar chiqarib turamiz. Bemalol zakazlarni bera olasizlar. Nomerlar ekran ostida bo'ladi. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar. Inshaalloh mana bag'da o'zi yig'ilyapti. Karobka emas do'stlar, mana qarang holatda bo'ladi. Bular tapichkami ichlar? Tapichkalar. Tapichkalar ekan bu. Bemalol zakaz bera olasiz do'stlar. Bo'lmasa barchaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Bizdan yiroqlashmanglar, yangiliklar hali gumburlatamiz xudo xolasa.